it hurar, karvan ötar. Bu matalını köpünce bizge, jurnalistlerce nisbatan işletişedi. Ki tankıt obyekti karvan, tankıt kılıçı ise it. Başkalarını bilmadımı bunday okşatış menge hakarat bolup tüyülmeydi. Boz üstüge yana bir matal bor. It vafa de boşlanadigan matalını ayt yapman. Bırak it hurar, karvan ötar matalı uzunin dastlabki manasını yokotgan. Kanday edi oşa mano? Bu saval cevabı kursatu adağıda. Bu Azat Rakurs, men Sarvar Usman. Assalamu alaikum. Janob hokim, agar sizni o'rinbosaringizda 186 do'koni bo'lsa, sizniki qancha? Boshqa mulklaringiz qancha? Hamda qonunlar amal qilmaydigan davlatni anarxiya davlati deya atash kerakmi? Yoki boshboshdoqlik davlati deyish kerakmi? Qani inson qadri uchun? Qani? Qani men qadr qiymatim? Imomlar dunyoviy davlatchilik tamoyillarini, uni chegaralarini to'liq his qilmaydi. Ko'zimiz bor, ko'rmaymiz. Quloqimiz bor, eshitmaymiz. Jizzax viloyati o'zi O'zbekiston hududidami? Yo u yerda boshqa qonun bor. Chirib, irib ketgan tizimni, masalan, to'g'rilash uchun haqiqiy oppozitsion partiya tuzilish kerakligini tushunaman. U xizmatlarni ko'r ham ko'rgan, kar ham eshitgan. Birinchi o'rin muborak, Akmal aka Saidov. Azat Rakursning bugungi sonida ortda qolayotgan yilning ba'zi yakunlarini chiqarishga harakat qilamiz. Buning uchun ko'rsatuvga bir necha mehmon taklif qilganman. Sharof aka Ubaydullayevni esa mehmon boshi sifatida chaqirdim. Assalomu alaykum Sharof aka. Sharof aka, ko'rsatuvimiz to'g'ri sizniki. Azat Nazar ko'rsatuvining sizning ishtirokingizdagi so'nggi sonini ijtimoiy tarmoqlardagi boshqa sahifalarimizni hisobga olmaganda birgina YouTube'ning o'zida bir haftada qariyb 500,000 kishi ko'rdi. Qariyb 10,000 tomoshabin yoqdi degan tugmani bosdi. Qariyb 3,000 kishi izoh qoldirdi. Izohlarning har 10tasidan 9tasi muallifi sizga minnatdorchilik bildirdi. Balki gaplaringizni qiziqib eshitgan, gaplaringizdan qorni to'ygan tomoshabinga aytar gapingiz bordir. Bo'lsa ayting, marhamat. Bu ham yoqimli, ham odamni xursand qiladi. Lekin qancha ko'p odamlar kuzatar ekan, bizning mas'uliyatimiz shunchalik ortadi. Har bir so'zda mas'uliyati shu darajada bizni o'ylantiradi. Demak, Sarvarbek, siz bilan biz endi faqat bahs olib boruvchi emas. O'sha million auditoriyani ma'lum darajada oldidagi mas'uliyatimizni, burchimizni unutmaslikka undaydi. Albatta, bu harakat qilamiz va shu har bir siz bilan bizni saytimizga kirib, siz bilan bizni so'zimizga quloq osadigan odamlarda hammasiga men yangi yil arafasida chin dildan tashakkur bildiraman va ularni hurmatini, ularni qadrini bundan keyin ham tushirmaslikka harakat qilamiz. Rahmat Sharof aka. Ko'pchilik o'z xatida mendan nega Sharof Ubaydullayev bilan tez-tez suhbat qilib turmaysiz deb so'raydi. Men sababini ruxsatingizsiz ayta olmayman. Yozdagi voqeani nazarda tutyapman. Ya'ni ayb, albatta, qo'shtirnoq ichidagi ayb sizda ekanligini ayta olmayman. Ruxsat bersangiz aytay. To'g'ri, aybdorman men. Men aybim bo'yniga olaman. Lekin siz bilan bizning suhbatimizni muxlislari bizdan juda katta talab qo'yganligini ham biz ko'z yummasligimiz kerak. Ayni paytda agar shu suhbatimizga men aybdor ekanligimni sirni ochaman desangiz, endi aytib qo'ydingiz, biz
o'quvchilarimizdan, muxlislarimizdan yashiradigan hech qanaqa gapimiz yo'q. Haqiqatan men aytibman. Bu endi o'zimda irodamga bog'liq bo'lmagan holda bir-ikki oy men suhbatlashish imkoniyatidan tashqarida bo'ldim. Buni siz yaxshi bilasiz, chunki biz o'sha og'ir kunlarda ham Sarvarjon siz menga bir kunda bir necha martadan telefon qilib turdingiz va meni ruhan qo'llab-quvvatlab turdingiz. Ozodlik nomidan men shu ma'noda ozodlikda hamma jamoasidan minnatdor ekanligimda ularga yangi yilda juda katta ijodiy zafarlar tilashimni siz orqali iltimos qilaman va yana kimki meni shu sog'lig'im bilan bog'liq bo'lgan ma'lum muddatda hamdardlik bildirgan bo'lsa, hamkorlik qilgan bo'lsa, men ulardan cheksiz minnatdorman. Lekin salomat bo'ling Sharof aka. Gap shundaki, shu yil 12 avgust kuni Sharof akaning yuragi jarrohlik amaliyotidan o'tdi. Amaliyot 4 soat davom etdi. Keyin bir necha kun reabilitatsiya jarayoni davom etdi va nihoyat Domla oyoqqa turib, mana bugun oldimizda o'tiribdilar. Sharof aka, sog' bo'ling, endi og'rimang. Endi mehmonboshi sifatida ko'rsatuvimiz to'rida quyuq pomil choyni xoplab o'tirib turasiz. Men esa boshqa mehmonlarimiz bilan muloqot qilaman. Sizga yana bir necha savolim bor va ularni ko'rsatuv adog'ida beraman. Ha, bugungi dasturimizning shunday bo'limi ham bor, faqat keyinroq. Hozir esa ortda qolayotgan yilda O'zbekiston yangi prezidentlik bo'ldi. Yo'q, prezident o'zi eski albatta. Rasman yangi bo'lgani uchun shunday deyapman. Axir O'zbekistonning o'zi ham rasman yangi-ku. Aslida eskirib ketgan O'zbekiston. Rasman shu nomni, O'zbekiston degan nomni tashib boshlaganiga bu yil 97 yil to'ldi. Tarixga chuqurroq kirilsa-chi? Qisqasi birdan yangilanib qolgan O'zbekiston bu yil yangi prezidentlik bo'ldi. Eski prezident birdan yangi prezident bo'lib qolmadi. Saylovdan o'tib bo'ldi. Prezident saylovidan. Prezident saylovi ko'p mamlakatlarda yilning eng muhim voqeasi hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan qaralsa, O'zbekistonda ham shunday. Qaralmasa, yo'q. Biz qaradik. Eski O'zbekiston davrida bunday qaramagandik. Bu yil qaradik. Hatto saylov kuni 2 soatlik uzluksiz ko'rsatuv ham qildik. Eski O'zbekistondagi saylovlardan farqi bo'lsa kerak deb o'ylagandirmiz balki. Xo'sh, farqi bo'ldimi yangisining eskisidan? Bu savolni saylovchilardan biri, Toshkentlik Vazira opa Egamberdiyevaga bermoqchiman. Assalomu alaykum Vazira opa. Va alaykum assalom Sarvarjon. Bu yilgi saylov bilan Islom Karimov davridagi saylovlar o'rtasida qanday o'xshashliklar va farqlar ko'rdingiz? Har doimgidek, o'sha prezident saylovi Islom Karimov davridagi saylovlarga o'xshab o'tdi. Lekin farqi shuki, Islom Karimov davridagi saylovda 99.8% bilan prezident o'tardi. Mana shu peshda 5ta qo'g'irchoq partiya nomzodlarni ko'rsatardi, lekin hattoki o'zini partiyasini ovozini ham olisha olmasdi. Bu yilgi ham xuddi shunaqa, lekin bu yilgi xalqimiz sal boshqacharoq, saylovga bormaganlari ham ko'p, saylovga borib chizib tashaganlari ham ko'p holda o'tdi. Prezident saylovi kampaniyasining boshlanishi, davomi va yakuni har doimgiday o'tdi. Markaziy saylov komissiyasi o'zi tuzgan kalendar rejaga og'ishmay amal qildi. Ertaga saylov boshlanishi mumkin degan kunda ham saylov haqida gap bo'lmadi. Tun o'tib, yangi tong boshlandi va kampaniya boshlandi. Biroq ijtimoiy tarmoqlarda prezident saylovi ortda qolayotgan yil boshidayoq boshlandi va mana shu holat bu yilgi saylovning avvalgilaridan eng katta farqidir. Yil davomida o'z nomzodini prezidentlikka ko'rsatmoqchi bo'lganlar o'z bayonotlari bilan chiqdi. Ulardan biri
xonanda Jahongir Otajonov bo'lsa, yana biri yangi partiya tuzishga bel bog'lagan sobiq rektor Xidirnazar Allakulov bo'ldi. Saylov kodeksiga ko'ra O'zbekiston prezidentligiga nomzodni siyosiy partiyagina ko'rsata oladi. Ba'zi shunday ekan, partiyani tuzish uchun esa qurultoy o'tkazish kerak. Qurultoy o'tkazish uchun Toshkent shahrida ijaraga joy berganlar birdan aynib qolavergach, Haqiqat va Taraqqiyot partiyasi o'z anjumanini poytaxt yaqinidagi bir hovlida o'tkazishga qaror qiladi. Biroq bu yerda ham qurultoy ishtirokchilariga bir guruh noma'lum ayollar hujum qiladi. Noma'lum ayollar va ularning ortida turganlar maqsadiga yetadi. Haqiqat va Taraqqiyot partiyasi qurultoyi barbod bo'ladi. Ko'rganingiz janjal bo'layotgan hovlining egasi bugungi suhbatdoshim Vazira opa Egamberdiyevadir. Vazira opa, sizga kerakmidi shuncha janjal? Sizga nima zarar edi? To'g'ri, nima zarar kepti deb bitta siz emas, Sarvarjon, juda ko'pchilik gapirgan bu narsani. Bizani o'zi avvalan boshi haqiqatdan ham inson bo'lsak, haqiqatdan ham xalq bo'ladigan bo'lsak, shu jamiyatimizni taraqqiyotiga ozgina bo'lsa ham befarq bo'lim bo'lmaydigan bo'lsak, siz ham, men ham, boshqalar ham uyini bo'shatib berish kerak edi. Lekin men ko'rdimki, shu paytda boshqa to'yxonalardan, boshqa joylardan, kafelardan, hattoki ofis qilib olgan joylaridan ham joy bo'shatib bermasdan mana shunaqa taqib, tajiqlarga uchrab shunaqa bo'yotganligini men ko'rib o'tirdim YouTube'da. Shunda men aytuvdim, mana yozuvdim. Men qaridim deb o'ylovdim. Agar mana shunaqa taqib, tajiqlarga uchrab chiqib ketib, mana shunaqa qilayotgan ekan, masalan, men masalan shunga tayyorman. Meni yozib qo'yinglar o'sha tashkiliy qo'mitaga deb kommentam yozgan edim. Undan tashqari yana bitta narsa, prezidentimiz ichidan partiya tuzilsin. O'sha paytgacha men prezidentimizning qarori qonunlari ishlamayotganini, past hokimiyatdagilar ishlamayotganini ko'rib, bilib turgan xotin edim. Ana shulardan kelib chiqib, prezidentimizga ham yordam bo'ladi degan maqsadim ham bor edi. Bu bilan birga keyin ana shu mana hovlimga boringlar, agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, shunaqa joy bor, kerak bo'lsa eshigimni tagida bir uycha bor, eshigi o'sha darvozadan kiradigan. O'sha yerda ofis qilib olinglar degan taklifni berib keldim. Bir albatta zarur. Nima zarur emas, zarur edi, chunki yurtimizdagi chirib ketgan tizimni masalan to'g'rilash uchun haqiqiy oppozitsion partiya tuzilish kerakligini tushunaman. Bir siyosiy siyosatchi, bir ayol sifatida shuni tushunardim va tushunib shu ishni qildim. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida tug'ilib o'sgan, bir umr o'rta maktablarda tarix va jug'rofiya o'qituvchisi bo'lib ishlagan Vazira opa Egamberdiyeva 80-chi yillarning 2-chi yarmida Mikhail Gorbachev boshlab bergan qayta qurish davrida siyosatga kirib kelgan dastlabki birlikchilardan. Paxta yakka hokimligiga qarshi turgan, ekologik muammolar, jumladan Orol fojiasi haqida bong urgan, o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishi uchun kurashgan va barcha harakatlari bilan O'zbekistonning mustaqillikka chiqishini tezlatgan birlik tarkibida Tomaris xotin-qizlar harakati ham bor ediki, o'sha harakat tepasida turganlardan biri Vazira opadir. Ko'zimiz bor, ko'rmaymiz. Quloqimiz bor, eshitmaymiz. Mana shunaqa ahvolga tushib qolgan bizlar. Bu Tomaris o'sha tariximizda masalan ana shu o'z vatanini, o'z yurtini, o'z bola-chaqalarini himoya qilgan bir Tomaris ayolni tarixi bor. Ana shunga nomlandi bizani harakatimiz. Biz ham ana shu xotin-qizlarni, qolaversa bolalarni himoya qilib chiqdik deb shunaqa deyamiz. Voy, yig'lavoraman. Hozir yig'lavoraman dedi. Men aytdim, yig'lamang. Ana shuni oldini olaylik. Yig'lashdan foyda yo'q deb aytganman. Mana shu shahar Dilbar degan ayol edi o'sha paytda xotin-qizlar anaqasi komitetining raisi. Vazira opa, boya savolimga javob berarkan siz prezidentning yangi siyosiy partiyalar tuzilishiga qarshiligimiz yo'q deganini esladingiz. Mana o'sha 19 ning
27 dekabrda aytilgan gap. Men prezident sifatida muxolifatga qarshi emasman. Biroq u o'zimizda paydo bo'lishi uchun muhit yaratishimiz kerak. Bu shaxslar xalqning dardini bilishi, ular bilan barcha muammolarni boshidan kechirishi va shu yerning nonini yeb, suvini ichishi kerak. Qurultoyini o'tkazib olsin uchun siz uyingizni bo'shatib bergan partiyani aynan O'zbekistonning nonini yeb, suvini ichganlar tuzmoqchi edi, biroq ruxsat berilmadi. Nega? Nima deb o'ylaysiz, Vazira opa? Mana hozir aytganimdek, men o'sha prezidentga yordam bo'ladi degan maqsadni aytdim-a, masalan, o'sha partiyani balam minbarlardan turib, ichimizdan suvini ichgan, shu yerda yashagan, lab tutsin degan narsadan, mana masalan, men ruhlanib, hattoki o'sha shu orqali partiya mana shu men hattoki qo'g'irchoq bo'lib qoldim, prezident qo'g'irchoq. Qanaqadir ikkita nima bor, davlatda boshqaruv sistemasi bor. Bu faqatgina qonun chiqazadi, kimlarnidir kutib oladi, anaqa kuzatadi, boshqa qiladi, shunaqa vazifalarni bajaradi. Asosiy ishni kimdir bajaryapti degan xayolda his, hayajon hali ham bor. O'shanaqa deb tasavvurimda yurgan edim. O'shaning uchun prezidentga mana shu gapidan keyin ruhlanib ketib, yordam berish uchun shu jamiyatimizga yordam berish uchun shu partiyani tuzilmoqchi bo'lganligidan bordim. Lekin oxirida juda xafa bo'ldim. Ancha paytgacha mana masalan menga taqib taziqqa kelganlarga sanlar prezidentga qarshimisan? A prezident shunaqa deb qo'yibdi-ku. Ichimizdan shunaqalar tuzilsa, masalan, bu yomon masalan bo'yotgan yomon illatlarni ko'rib, etolsa, etoladigan bir partiya tuzilsa nimasi yomon deb yurdim. Lekin oxiriga kelib shunaqa xulosaga keldim. Mana hozir mana shu yilda mana shu ichimdagi dardimni gapirib qolay, gapirish imkoniyati bo'lgan ekan. Prezidentimizni oxirida bu kurash kurashga chidaganlar yo'q, kurash bunaqa bo'lmaydi-da. Men prezidentni shunaqa tasavvur qilamanki, masalan, eng boshimizdagi oliy toj shunaqami? Eng birinchi odam. Rost shunaqa ekan. Shu odamda labiz bo'lish kerak. Gapirdimi, o'zi labizni turish kerak. Bo'lmasam labizsiz bo'ladi. Anaqa obro'yi ketib qoladi. Obro'yi ketgandan keyin u hech kim bo'lmay qoladi. Men o'shaning uchun mana shu labsizligini qoraladim. Kurash unaqa bo'lmaydi. Ularning qo'lida hamma narsa bor edi, to'g'rimi? Hamma narsa bor edi. Mana shu yaxshi tomonlarini qilib, odamlarga manfaatlarini yaxshilab, va'dalarni berib, mashina qilib kurashib, shu nimada saylovda o'tib ketishi mumkin edi. Lekin qanaqadir pastkashlik, razillik, qaroqchilik, tubanlik ishlarini anaqa tutishdi. Mana o'ziga ham, o'zimizga ham, butun O'zbekistonga zarar bo'ldi. Muxolifatsiz partiya bilan saylov o'tdi degan narsaga qoldik. Vazira opa, so'nggi savol. Sizningcha siyosiy hayotda kelasi yili O'zbekiston oldida qanday vazifalar turibdi? Mana saylov o'tdi, yana 5 yil prezidentimizni mana shu Mirziyoyevni tashabbus, ayniqsa parlament. Parlament ishlamagandan keyin juda qiyinda, juda ham qiyin. Va o'zi parlamentga erishish uchun birlik ana shu ko'p partiyaviylikni qilib, o'sha parlamentlarni ko'p partiyaviylikni qilib, mana shunaqalarga erishishda ancha jonbozlik ko'rsatgan bizlar vaqtida-da, endi bundan 30 yil oldin. Endi shu parlamentga kelgan 5 ta partiyani cho'ntak partiyasini, shu paytda cho'ntak partiyasi deyilardi. O'sha cho'ntak partiyani Karimov tuzib tashlagan edi. Birlik xalq harakatiga va erkka qarshi. Mana sallaga partiya kerak bo'lsa deb. O'zlari xohishi bilan kelmagan, istagi bilan kelmagan. O'sha partiya hali ham 30 yildan buyoqqa o'yinchi bo'lib anaqa rol o'ynayapti. Ana shu o'yinchiligi bilan juda og'ir ahvollarga keltirib qo'yishdi. Kurashsiz saylovlar bo'ldi, kurashsiz nima bo'ldi, mana shuning uchun mana shu men keyingi yili parlamentni partiyalarni, o'sha 5 ta partiyani tarqatib, haqiqiy opozitsion partiyalarni tuzib, haqiqiy davlat boshlig'i
bo'lishi tarafdoriman, men shuni kutaman. 80-yil yillari oxiri, 90-yil yillari boshida Birlik xalq harakati faoli hamda shu harakat tarkibidagi To'mariz xotin-qizlar harakati liderlaridan biri bo'lgan Vazir opa Egamberdiyeva bilan Ozod rakurs dasturida ortda qolayotgan yildagi siyosiy hayotning ba'zi muhim jihatlarini gaplashdik. Ko'zimiz bor, ko'rmaymiz. Quloqimiz bor, eshitmaymiz. Mana shunaqa ahvolga tushib qolgan bizlar. Navbat ortda qolayotgan yilda o'zbekistonlik amaldorlar chiqishlarida yangragan va jamoatchilik bahs-munozaralariga sabab bo'lgan bayonotlar beshtaligiga. Beshinchi o'rinda Alisher Qodirovning migrantlardan soliq undirish taklifi. Milliy tiklanish partiyasidan prezidentlikka nomzod 14 oktyabr kuni Andijon viloyatida saylovchilar bilan uchrashuvda bunday dedi. Migrantlar xorijda ishlab topgan daromadni soliq to'lamaslik. O'zbekistonga tarqaldi, chunki nega soliq to'lamaydi? Bizda faqatgina hozir migrantlarni o'sha ishlayotgan joyidan oilasiga jo'natgan pulini ushlab biz hisob-kitob qilyapmizki, shuncha pul aylandi. To'g'ri, bu ham yaxshi albatta. Pul sifatida kelyapti. Buni ham tan olishimiz kerak. Lekin u sizni oilangizga jo'natgan. Undan soliq to'lanayotgan yo'q, uni mamlakatda tarafdor uchun ishlatilmayapti. O'shaning uchun men taklif qilgan bo'lardim. Kelinglar endi yana ham vatanparvarroq bo'laylik. Migrantlar ham o'zini solig'ini mamlakat tarafdorligiga to'lasin. Qodirovning bu taklifi uni xalqqa tanitdi va ayni paytda katta norozilik uyg'otdi. Oradan bir necha kun o'tib, Shavkat Mirziyoyev bu taklifning aksini aytdi. O'z dolzarbligini yo'qotib qo'ygani uchun Alisher Qodirovning bayonotini 5-chi o'ringa loyiq topdik. To'rtinchi o'rinda Shavkat Mirziyoyevning tibbiyot xodimlari maoshini 1000 dollarga yetkazish va'dasi. Yaqin 5 yilda oliy toifali shifokorlar maoshini ekvivalent hisobida 1000 dollarga yetkazish belgilangani bu boradagi rejalarimiz ko'lamidan dalolat beradi. Davlat rahbarining shu yil noyabrining 2-chi yakshanbasi tibbiyot xodimlari kuni arafasida yangragan bu bayonotini undagi va'da hozircha nasiya bo'lgani uchun nasiya naqdga aylanadimi yo'qmi yana 5 yil kutish kerakligi uchun 4-chi o'rinda qoldirdik. Bayonotlar reytingidagi 3-chi o'rinda Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorovning 1 kiloga ozgan har bir farg'onalikka 500 ming so'mdan mukofot berish to'g'risidagi bayonotidir. 6 oydagi agar 5 kiloga kamaytirsa, shunga hozir endi aytishimiz mumkin 2.5 million, eng kamida 500 mingdan 1 kiloga 500 ming beramiz. Tasavvur qiling. Kulga. Yo, o'zi Chindan ham kulgili gap va bundan tashqari bu reja bir qator savollarni paydo qildi. Ozganlarga pul nima hisobidan to'lanadi? Nima uchun 2 kilo vazn tashlagan odamga beriladigan mukofot 1 oylik mehnat uchun to'lanadigan ish haqiga teng? Bu reja aksil korrupsiyaviy ekspertizadan o'tkazilganmi? Va hokazo savollar. Bu savollar Farg'ona hokimi bayonotini 3-chi o'rindan yuqoriroqqa ko'tartirmadi. Xo'sh, faxrli 2-chi va 1-chi o'rinlarni qaysi arboblarning bayonotlari egalladi? Buni birozdan keyin bilib olasiz. Shuncha arizalar berdik, shuncha murojaatlar qildik, boshqa qildik. Qonuni javobi. Qani? Qani shuncha efirlar, shuncha murojaatlar, shuncha haqqat talab qilganimiz qani? Nega bizni prezidentimiz ko'rmayaptimi shuni? Qani inson qadri uchun? Qani? Qani meni qadr qiymatim? O'zini shu kunda qiynayotgan savollarni ko'ndalang qo'yayotgan bu ayolni
ijtimoiy tarmoqlar ahli albatta tanidi. Deputat Feruza Babashova qilgan o'ta emotsional chiqishning eng sokin parchasi ko'rsatilgan bu videoni Ko'zgu axborot agentligi rahbari jurnalist Abduqodir Mo'minov kuni kecha e'lon qildi. Deputat Babashova bilan bog'liq mojaro ortda qolayotgan yilning eng shov-shuvli voqealaridan biri, balki eng shov-shuvli voqeasi bo'ldi. Bir necha haftadan buyon davom etayotgan bu mojaro yuzasidan Abduqodir Mo'minov jurnalistik surishtiruv o'tkazdi va ko'rganingiz parcha u tayyorlagan ko'rsatuvlarning 9-sidan olindi. Deputatning shaxsiy intim hayotiga tajovuzdan boshlangan bu mojaroni Abduqodir Mo'minov qadamba-qadam o'rganib, Babashova maxsus uyushtirilgan provokatsiya qurboni bo'lganiga ishonish uchun asoslar borligini ko'rsatdi. Biz bugun deputat Babashova bilan bog'liq mojaro tafsilotlariga to'xtalib o'tirmoqchi emasmiz. Istaganlar Babashova bilan o'tkazilgan ozodlik o'tkazgan suhbatni ko'rib, o'z xulosasini chiqarishi mumkin. Deputat ozodlik savollariga javob berar ekan, to'g'risini aytsam, men shu bugun kunda hech kimga ishonchim qolgani yo'q. Chunki shuncha muhokamalarga sabab bo'lgan mana shu holatni prezident ko'rmagan yo bilmaydi desam men hayron qolaman. Chunki bu holatni albatta ko'rgan bo'lishlari kerak. Men hali ham kutyapman, balki bir qanaqadir bir ijobiy natija bo'lar. Qonun ustuvorligi ta'minlanishi, ya'ni har bir shaxsni bir qonuniy himoya qilishi kerak deb hisoblayman. U bu gapni ozodlikka 10-dekabrda aytgan. Oradan 10 kun o'tib, Babashova mana bu holatga tushdi. Qani men qadr qiymatim? Kecha sudlangan bo'lsam, men shu xalq uchun sudlandim. Shu aholini yonidan olib sudlandim. Men o'zimni himoya qilib sudlanganim yo'q. O'sha bayramga xalq kirsin deb sudlandim. O'sha o'qituvchilarning murojaati uchun sudlandim. 1% Agrobankdagi mojaro bo'yicha. Men agar o'shani aytmasam, o'shalar o'sha ishlarni qilmasam, men sudlanarmidim? Prezident yaxshi, deputatlar yaxshi ishlasin dedi. Men uni gapiga, prezidentning gapiga ishonib, men ishladim. Qani, qani biz himoya qilayotgani? Yo, albatta samosud bo'lish kerak. Biz borib kimidir o'ldirishimiz kerak yoki o'z jonimga qasd qilishim kerak. Shundan keyin bo'ladi nimadir o'zgarish. Nimani kutyapti shuncha mutasaddilar? Shuncha rahbarlar nimani kutyapti? O'lib ket hammang, hammang o'sha lavozimingga yopishib o'lib ket, o'lib ket hammang. Tushundingmi? Ko'zgu axborot agentligi rahbari jurnalist Abduqodir Mo'minov e'lon qilgan videodan parcha edi. Bugun meni Feruza Babashova o'ta emotsional tarzda o'rtaga tashlagan savollar qiziqtiryapti. Chindan ham, qani o'sha mutasaddilar? Jurnalist Abduqodir Mo'minov deputat ayol provokatsiya qurboni bo'lganiga ishora qiluvchi faktlarni ochiqladi. Ayolning o'zi deputatlik maqomidan mahrum qilingani, sudga tortilgani mutlaq adolatsizlik bo'lganini chirillab yig'lab aytyapti. Qashqadaryolik jurnalist Berdiyor Jumayev Ozod Rakursning yil yakunlariga bag'ishlangan soni mehmonlaridan yana biri. Berdiyor aka, Feruza Babashova bilan bog'liq mojarodan xabaringiz bordir. Men ushbu jarayonni bir xalqaro jurnalist sifatida va oddiy bitta o'zbekistonlik tariqasida kuzatib bordim. Uning boshdan oq kimlarningdir maqsadi har qanday iflos usullarni qo'llab bo'lsa-da Feruza Babashovani badnom qilish ekanligi ayonlashgan edi. Biroq har doim yuz berganidek ichki ishlar tizimi xodimlari buni tan olmadilar. Balki aksincha o'zlarini qonuni yo'l tutgan qilib ko'rsatdilar. Bu ayniqsa Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasining matbuot kotibi To'laganovning so'zlarida yaqqol sezildi. Umuman olganda
O'zbekiston ichki ishlar vazirligi hamda uning joylaridagi xodimlari o'zlari xalqning boqindilari bo'lsalar-da, ulardan xalqqa qarshi qurol qilib foydalanilayotganligi O'zbekiston konstitutsiyasiga ham, uning qonunlariga ham mutlaqo ziddir. Ayni holat xalqimizning osh berganning og'ziga tep degan naqlini esga soladi. Xullas kalom, Babashovaning g'animlari o'zlarining muddaolariga erishdilar. Ular adolatni istagan, haqiqatni xohlagan deputatni sindirdilar. Feruzaning so'nggi chiqishini esa O'zbekistondagi tuzumga qarshi isyon, tutumga qarshi tug'yon sifatida qabul qildim. U o'zining yig'lab qilgan nidolari va nolalari bilan buni ifodalab berdi. Agarda qiyosan, taqqosan oladigan bo'lsak, menimcha mazkur o'rinda Feruzaning aybi misoli qirdik bo'lsa, qolganlarining gunohi va misoli tog'dikdir deya hisoblayman. Men shu munosabat bilan iqtidorli jurnalist va bloger Abduqodir Mo'minovga ayni dolzarb mavzuni xolisona hamda odilona yoritib berganligi uchun minnatdorchilik bildirishni lozim deya bilaman. Berdiyor aka, siz jurnalistga rahmat aytyapsiz-ku, lekin uning mehnati samarasi qani? Jurnalist surishtiruvini, sobiq deputatning arzdodini o'rganishi lozim bo'lgan amaldorlar jim. Nega? Har holda keyingi yillarda Islom Karimov davridagiga nisbatan so'z erkinligi paydo bo'lganday. Mamlakat oliy rahbariyati har qanday tanqiddan xoli, lekin kichikroq amaldorlarni tanqid qilishga izin berilganday. Biroq bunday tanqidlarga mutanosib javob bo'layotgani sezilmayapti. Jurnalistlar aytayotgan so'zning ta'siri yo'qmi yo amaldorlar beta'sirmi? Haqiqatan ham keyingi yillarda so'z erkinligi borasida ancha-muncha yangiliklar ro'y bergani rost. Lekin aytilayotgan, yozilayotgan o'sha erkin so'zlarni tinglaydiganlarning, ular bo'yicha zarur choralarni ko'radiganlarning o'zlari qachonki e'tiborsiz, loqayd, befarq ekanliklari bunday o'zgarishlarning barchasini yo'qqa chiqaryapti. Masalan, men keyingi 5 yil mobaynida xalqaro matbuot va ijtimoiy tarmoqlar orqali har xil dolzarb muammolar bo'yicha O'zbekiston prezidentiga 4 marta murojaatlarimni yo'lladim. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, Senat raislari, Oliy Majlis deputatlari to'g'risida, bosh vazir va vazirlar xususida, turli toifadagi hokimlar haqida, mamlakat, viloyatlar, tumanlardagi korrupsiyaviy jinoiy holatlar to'g'risida 100tadan ortiq tanqidiy, tahliliy maqolalarimni yozdim. Biroq ularning barchasi go'yoki qumga singan suv singari besas, besado ketdi. Yaqinda tag'in unga yuborgan ahvol o'shadir hamon, yo o'shandagidan-da yomon. Berdiyor aka, ahvol o'sha bo'lib, o'shandagidan-da yomon bo'lib qolavermasligi uchun o'yin qoidalari qanday bo'lishi kerak? Aslida qanday bo'luvi kerak? O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi talablari bo'yicha ham, tegishli boshqa qonunlarining talablari bo'yicha ham har qanday murojaatga, arizaga hamda shikoyatga albatta javob qaytarilmog'i, qandaydir munosabat bildirilmog'i darkor. O'zbekistonda esa buning butunlay teskarisi. Demak, shunday ekan, konstitutsiya tan olinmaydigan hamda qonunlar amal qilmaydigan davlatni anarxiya davlati deya atash kerakmi? Yoki boshboshdoqlik davlati deyish kerakmi? Bu yog'i noma'lum. Bunaqa sharoitda O'zbekistondagi so'z erkinligidan foydalanmoqchi bo'layotgan jurnalistlarning foydasiz sa'y-harakatlarini Miguel de Cervantes Saavedraning qahramoni Don Kixotning shamol tegirmonlariga qarshi jang qilishi bilan tenglashtirish mumkin. Qashqadaryolik jurnalist Berdiyor Jumayev edi. Kezi kelganda aytib qo'yishni o'rinli deb topganim yana bir gap. Orta qolayotgan yilda Ozodlik 10 ga yaqin jurnalistik surishtiruvni e'lon qildi.
Bu surishtiruvlar mag'zini tushuntirish maqsadida maxsus ko'rsatuvlar hozirlab, ularni YouTube kanali orqali jamoatchilikka taqdim etdi. Ozodlik surishtiruvlaridan ayniqsa ikkitasi o'zbek jamoatchiligi orasida katta shovshuvga sabab bo'ldi. Ko'rilishi bo'yicha rekord qo'ydi. Mirziyoyevning siri tog'larga yashirilgan xazina deb nomlangan surishtiruv videosi 9 oy ichida 4 million martaga yaqin ko'rildi. 8 mingga yaqin sharhga turtki bo'ldi. Mirziyoyev kuyovining kuchayib borayotgan biznes imperiyasiga bag'ishlangan video Shavvos soydan ham o'tdi. Farg'onalik kuyovlar Mirziyoyev qudalari qanday boyidi ko'rsatuvi YouTube kanalimizda 3 oy ichida qariyb 3 million marta tomosha qilindi. Unga 7500 dan ortiq sharh qoldirildi. Ozodlikning Shavvos soy bilan bog'liq surishtiruvi paydo qilgan ijtimoiy fikrdagi kuchli tebranishlar ortidan Prezident Mirziyoyev munosabat bildirishga majbur bo'ldi. Bu temir yo'llarda davlat korxonasi hech kim yerga turib bir yashab yoki birovga bir o'tkazilgan yo'q. Bu davlatda joyi bor. Ammo o'zbek jamoatchiligini Shavvos soydan kam bo'lmagan darajada jumbishga solgan Mirziyoyevning kenja kuyovi biznes imperiyasiga oid surishtiruvga hozirga qadar aloqador tomonlardan birortasi lommim demadi. Na farg'onalik kuyovlar, na ular biznesini maxsus safarlari va davlat jamg'armasidan berayotgan yuzlab million dollar bilan qo'llayotgan prezident Mirziyoyevdan hozirgacha aks sado chiqmadi. Aytmoqchi, bu surishtiruvdan so'ng ozodlik jurnalistlariga har xil tahdidlar, ozodlikning tarmoqdagi kanallariga troll hujumlari nihoyatda kuchaydi. Boyaroq ortda qolayotgan yilda o'zbekistonlik amaldorlar chiqishlarida yangragan va jamoatchilik bahs munozaralariga sabab bo'lgan bayonotlar 5 taligi bilan tanishtirishni boshlagandik. Reytingimizning 5-chi o'rni migrantlardan soliq undirish taklifi uchun deputat Alisher Qodirovga. 4-chi o'rni tibbiyot xodimlari maoshini 1000 dollarga yetkazish va'dasi uchun prezident Shavkat Mirziyoyevga. 3-chi o'rni 1 kiloga ozgan har bir farg'onalikka 500 ming so'mdan mukofot bermoqchi bo'layotgan Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorovga nasib qilgan edi. Reyting natijalarini ochiqlashda davom etamiz. Demak, 2-chi o'rinda Senat raisi Tanzila Norboyevaning svet o'tishi tarixda qolgani to'g'risidagi bayonoti. Mirziyoyev kelajakni yorqin qilmoqchi bo'lib turgan bir paytda Norboyeva bugunni yoritib tashladi. 6 noyabr kuni internetda tarqalgan qisqa videoda Senat raisi katta bir izdihomda umuman olganda svet o'chish, hali zulmatda o'tirib televizor ko'ra olmaslik bu 5 yilga oldingi tarix edi. Hozir bunaqangi tarix, xudoga shukr, hammasi bartaraf qilindi. Dedi. Mamlakatdagi voqelik Tanzila Norboyeva bayonotining mutlaqo aksi bo'lgani uchun bu bayonotga 2-chi o'rindan yuqoriroq o'rin berishning iloji yo'q. Gapimiz quruq bo'lmasin uchun birgina misol. Farg'ona viloyat Yozyovon tumanidagi Oqtepa qishlog'ida 8 kun muttasil elektr bo'lmadi va u 21 dekabrdagina paydo bo'ldi. Bu haqda o'sha qishloqda ishlayotgan blogerlar o'z blogida xabar qildi. Bayonotlar reytingining cho'qqisidagi 1-chi o'rinni kimning bayonotiga berish masalasida men o'zim bilan o'zim bahslashib qoldim. Chunki ilg'orlikka da'vogar ikkita bayonotdan maqsad bitta. Iste'molga millat sardori iborasini kiritishdir. Mana o'sha ikki bayonot. Birinchisi inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi direktori Akmal Saidovning bayonoti. Yangi O'zbekiston. Bu ibora millat sardori ilgari surgan va bugungi kunda butun xalqimizning qalbidan chuqur joy olgan, umummilliy harakatga aylanib borayotgan ezgu g'oyadir. Iste'molga millat sardori iborasini kiritishga qaratilgan 2-bayonot senator Qudratilla Rafikovning bayonoti.
Bugun O'zbekiston xalqi jipslik va yakdillik bilan o'z istiqbolini, jonajon vatanining kelajagini millat sardori Shavkat Mirziyoyev siymosida ko'rmoqda. Xo'sh, kimga berilsin birinchi o'rin? Agar bayonot e'lon qilingan sana e'tiborga olinadigan bo'lsa, birinchilik shubhasiz Qudratilla Rafiqovniki. Millat sardori iborasini u Ishonch gazetasining 19-avgust sonida chiqqan maqolasida ishlatgan. Akmal Saidov esa bu innovatsion iborani oradan 5 kun o'tib, Milliy axborot agentligi saytida e'lon qilingan maqolasida keltirgan. Binobarin, millat sardori innovatsion iborasi muallifi shubhasiz chaqqon senator Qudratilla Rafiqovdir. Shunday bo'lsa-da, bugungi bayonotlar reytingimizda faxrli birinchi o'rinni Akmal Saidovga ravo ko'rdik. Chunki yangi O'zbekistonning yanada yangiroq bo'lishi uchun kuch g'ayratini ayamayotgan Akmal akaning eski O'zbekistonga qilgan xizmatlarini unutgan kishi ko'r bo'ladi. U xizmatlarni ko'r ham ko'rgan, kar ham eshitgan. Birinchi o'rin muborak, Akmal aka Saidov. Keyingi yillarda ijtimoiy tarmoqlarda ko'zga ko'rinib qolgan ba'zi din peshvolari ortda qolayotgan yilda virtual dunyoda ham, real hayotda ham yanada faollashdi. Ularning bir guruhi yozda poytaxtdagi kitob do'konlarida reyd o'tkazib, qaysi kitobni o'qish mumkin u, qaysinisini o'qish mumkin emasligi to'g'risida xulosa chiqardilar. Ya'ni bu imomlar senzorlikka da'vo qila boshladilar. Yaqinda esa yana bir imom jamoatchilik fikri ustidan nazorat o'rnatishga urinish yo'lida yanada ilgariladi. Tarmoqlarda tarqagan videoda u bir fizika o'qituvchisining Einstein zamonida tug'ilmaganidan afsuslanaman deganini eslab, uning ustidan kuldi. Eshting. O'qituvchi ekanda qarang, oliy ma'lumotli, kim o'qitgan buni bilmayman, tentakni. O'ziga o'xshaganlar o'qitgan bo'lsa kerak-da. Mani bitta armonim bor deydi. Ha nima armoning desam, Einsteinni davrida yashamaganimga afsus qilaman deydi. Men aytdim, sen Einsteinga o'xshab ishak ekansan dedim. Shu ham armonmi? Rasulullohni davrida yashamaganimga armon qilaman de. Koronavirus musulmonga yuqmaydi, u faqat g'ayridinlarga yuqadi deb bashorat ham qilgan bu imomning o'zi bilan bog'lana olmaganimiz uchun ovozinigina eshittirdik. Videosini ko'rsatmadik va savollarimizni siyosatshunos Kamoliddin Rabbimovga berishga qaror qildik. Kamoliddin, imomning o'qituvchini, uni o'qitganlarni tentak deb, Einsteinday olimni eshak deb haqorat qilishini mayli bir chetga surib turay. Meni boshqa masala qiziqtiryapti. O'zbekistonda qachon va qay tarzda imomlar shaxs va jamoat fikrini shakllantirish, afkor ustidan nazorat qilish vajolatini o'z zimmalariga yuklab oldi? Qachon? Atigi bir necha yil oldin minglab musulmon namoz o'qigani uchungina qamalganda g'iring deya olmagan, tahoratda 4 farz borligi to'g'risidagi va'zdan nariga o'ta olmagan imomlar bugungi jur'atni qayerdan olyapti? U yoki bu siyosatchilar, ayniqsa imomlar yoki diniy shaxslarning bayonotlari shuni ko'rsatadiki, hali O'zbekistonda diniy doirada ham umuman jamiyatda erkinlik masalasida to'laqonli o'zaro munosabat chegarasi, o'zaro munosabat hududlari borasida tasavvur mutlaq mavjud emas. Ya'ni O'zbekistondagi dindorlar, aniqrog'i imomlar dunyoviy davlatchilik tamoyillarini, uni chegaralarini to'liq his qilmaydi. Ya'ni O'zbekistondagi erkinlik bu dinga berilgan, ya'ni diniy an'analarga berilgan chegarasiz erkinlik deb tushunish holatlari ham uchrab turibdi. Aslida biz bu jarayonni bosib o'tishimiz kerakki, o'sha diniy doiralar, diniy mulozimlar, ya'niki imomlar ham jumladan din va vijdon erkinligining chegaralari, huquqiy chegaralar qayerda degan savolga javob ularda aniq bo'lishi kerak. Ya'ni
biror bir gunohni yoki biror bir dinda man qilingan amaliyotni yoki qarashni tanqid qilaman deb shaxsga o'tish, shaxsiyatga o'tish bu huquqiy davlatchilikda ruxsat berilmaydi. Ichkilikni tanqid qilish mumkin, lekin o'sha masjidda ichuvchini omma oldida turg'azib masxara qilinmaydi. Bu huquqiy davlatchilik, hattoki islomni o'zini arkonlariga da'vat tizimiga ham to'g'ri kelmaydi. Kamoliddin, ba'zi imomlar dunyoviy davlatchilik chegaralarini to'liq his qilmayapti dedingiz va bu holatga bu yil hukumat ham e'tibor qaratdi. Adliya vazirligining 7-sentyabrdagi bayonotida diniy mavzuda chiqishlar qiladigan va shu sohada faoliyat yuritadigan shaxslar ogohlantirildi. Mamlakatimizda diniy qarashlarni majburan singdirishga yo'l qo'yilmaydi. Qat'iy va o'zgarmas ushbu konstitutsiyaviy tamoyildan hech qachon voz kechilmaydi. Shaxslarga diniy qarashlarni majburiy singdirishga qaratilgan har qanday xatti-harakat, targ'ibot, tashviqot javobgarlikni keltirib chiqaradi. Biroq shunga qaramay, imomlarning chiqishlarida dunyoviylikka qarshi murosasizlik kuchaymoqda. Har holda Einsteinni yaxshi ko'rgan fizika o'qituvchisi haqidagi masxaraomuz chiqish ham Adliya vazirligi bayonotidan keyin paydo bo'ldi tarmoqda. Mamlakat konstitutsiyasida O'zbekiston dunyoviy davlat ekanligi belgilab qo'yilgan. Bu maqomni saqlash mexanizmlari bormi? O'ylaymanki, bu yerdagi asosiy masala bu davlatning davlat institutlarining dunyoviy davlatchilikni tushuntirishga bog'liq bo'lgan holatlari ham mavjud. Ya'ni qaysi bir holatlarda huquqiy davlatchilik tamoyillari buzilyapti? Ya'ni shaxslar bir tomondan erkin bo'lish kerak, ularning diniy erkinligi ham ta'minlanishi kerak. Ikkinchidan, din va vijdon masalasidagi pozitsiyasidan qat'iy nazar, barcha insonlar qonun oldida teng bo'lish kerak va ularning tengligi inson qadr-qimmati nuqtai nazaridan ta'minlangan bo'lish kerak. Mana shu ikkita nuqtadan juda ham katta bir vazifalar kelib chiqadi. O'zbekiston konstitutsiyasiga ko'ra albatta dunyoviy davlat, demokratik huquqiy davlat. Lekin dunyoviylikning talqini ham har xil bo'layapti. Ya'ni birinchi ma'muriyat davridagi kabi bu jamiyatga talab emas aslida. Jamiyatga to'liq erkinlik berilishi, lekin jamiyatning bir qismi ikkinchi qismiga bosim qilmasligi, repressiya qilmasligi, sazoyi qilmasligi kerak bo'ladi. Va bu yerda jamiyatning mutafakkirlari, davlat institutlari tashabbusni qo'lga olish kerak. Lekin mana shu tashabbus bugun mana shu tashabbus ko'rsatishda davlat institutlari, jumladan Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlar qo'mitasi yoki boshqa bir davlat organlari, davlat institutlari tomonidan bir zaiflik yoki bir bo'shlik holati kuzatilyapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, keyingi yillarda tarmoq ko'pchilikni tashkil qiluvchi dindorlar va ateist oshchilikka bo'linib qolmoqda. Bu jarayon ayniqsa bu yil yaqqol sezila boshladi. Bu ikki guruhning hozircha virtual dunyoda kechayotgan murosasiz bahslari ertaga real hayotga ko'chish xavfi yo'qmi? Agar bo'lsa, bu xavf o'z navbatida dunyoviy davlatchilikka tahdid tug'dirmaydimi? Aslida O'zbekistonda dunyoviy davlatchilikka real tahdid mavjud emas meni nazarimda. U yoki bu shaxsning, ya'ni diniy voizning yoki imomning yoki diniy faolning qarashi butun bir davlatchilikni va jamiyatdagi tafakkur tarzini izdan chiqara olmaydi. Jamiyatda hozir O'zbekiston jamiyatida umuman olganda ma'lum bir diskomfort, ya'ni zo'riqishlar his qilinadi. Sababi biz ijtimoiy psixologiyada boshlang'ich nuqta, tayanch nuqtasi sifatida o'sha birinchi ma'muriyat davridagi fikrsizlik, axborot erkinligining yo'q davrini olayapmiz. Va hozirgi davrda har xil qarashdagi shaxslar, bir tomondan ateistlar, agnostiklar, boshqa tomondan dindorlarning faolligi, u tomonning faolligi bu tomonga, bu tomonning faolligi u tomonga bir zo'riqish berayotgandek ko'rinadi. Lekin fuqarolik jamiyatida kuchli huquqiy demokratik davlatlarda bu nihoyatda normal holat. Ya'ni bugungi bizni xavotirimiz bu dunyoviylikka rahna bo'lyaptimi degan savol qo'yishga asos bo'lmaydi, chunki bunday real tahdid meni nazarimda mavjud emas. Bizni ko'proq xavotirga soladigan narsa erkinliklarning hajmi, darajasi va o'sish dinamikasi qoniqarlimi degan bir savolni qo'yishimiz kerak. Lekin ayni paytda jamiyatda siyosiy, huquqiy madaniyatni ham parvarishlashimiz kerakki, bu o'sib borayotgan erkinlik, o'sha so'z erkinligi, diniy erkinliklar
jamiyatning bir qismidagi o'zgarishlar boshqa qismiga zo'riqish hosil qilmasligi kerak va fikrga qo'shilamanki, O'zbekistonda dunyoviy davlatchilik tamoyillarini keng tushuntirishimiz va tushunishimiz kerak bo'ladi. Lekin meni nazarimda O'zbekiston jamiyatining ichkarisida dunyoviy davlatchilikni buzishdan, qo'porishdan manfaatdor bo'lgan diniy qatlam mavjud emas. Ozod rakurs savollariga O'zbekistondan siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov javob berdi. Sharof aka, zerikib qolmadingizmi? Boyadan beri ko'rsatuvimiz mehmonlari bilan ortda qolayotgan yilda ro'y bergan ba'zi muhim voqealar hamda muhim ko'ringan tendensiyalarni muhokama qildik. Endi esa ortda qolayotgan yilning sizning nazaringizdagi 3 ijobiy va 3 salbiy voqeasi haqida so'ramoqchiman. Keling, ijobiylardan boshlaylik. Bu juda katta mas'uliyat talab qiladi. Albatta, ba'zi birlarini men hozir eksklyuziv tarzda o'rnini almashtirib qo'yishim mumkin yoki yetarli e'tibor ham qila olmasligim mumkin. Mana sizni hozir kutilmagan mana shu savolingizga men xayolan shu 2021-yilga qaytadan sho'ng'ir ekanman. Menda juda katta taassurot qoldirdi. Bu Turkiy davlatlarining boshi konkret ravishda amaliy jihatdan birikkanligi, mana shu Istanbulda o'tgan Turkiy davlatlarda simpoziumi, men o'ylayman bu Turkiy davlatlar va jahon xalqlari tarixida juda katta voqea. Men shu munosabat bilan bir narsani kichkinagina shunga qo'shimcha qilmoqchiman. Mana shu Turkiy davlatlarining birikuvini, boshi qovushishini eng boshida aslida buyuk Amir Temur turadi. Mana shu Amir Temurning vasiyati ham xuddi shunday bo'lgan. Lekin o'sha o'z davrida Turkiy davlatlar Amir Temur vasiyatiga amal qilmadi. 1992-yilda men juda yaxshi taniyman. Mustaqillik e'lon qilingan dastlabki yillarda, dastlabki kunlarda O'zbekiston mustaqilligini birinchi bo'lib tanigan bu Turk davlati edi. Turk davlatining rahbari Turg'ut O'zal o'shanda Toshkentga uchib kelganda men Sovet O'zbekiston gazetasida ishlar edim. Shu gazetada biz shunday bir aytaylik sarloha bilan kutib olganmizki, ota yurtingizga xush kelibsiz janob Turg'ut O'zal degan gapimizni Turg'ut O'zal gazetani qo'liga olib qancha hayajonlanganligini men o'z ko'zim bilan ko'rganman. Ikkinchidan mana shu Turg'ut O'zalni o'sha paytdagi O'zbekiston faollari bilan o'tgan uchrashuvida Erkin Vohidov sahnaga chiqib, yuzlariga, ko'zlariga qarab turib bir gap aytgan. Agar Amir Temur bilan Boyazidni boshi qovushib bir yoqadan bosh chiqarganda edi, Turkiy davlatlar bugun dunyoning to'rida o'tirgan bo'lardi. Afsuski, bugun nafaqat to'rida, biz poygasida yuribmiz. Mana shu xatoni bugun Turkiy davlatlarining peshqadami Turkiya va O'zbekiston rahbari esdan yoddan chiqarmasligini so'rayman degan. Bu gaplarni u paytda aytish oson emas edi. Karimov tabiatini biladigan odamlar Karimovga biron bir taklifni jiddiyroq ruhda aytish juda qiyin edi, lekin Erkin Vohidov mana shunday jasoratni bizni ko'z o'ngimizda aytgan va bu tarixiy xotira bo'lib yodimizda qoldi. Bu sizning nazaringizdagi birinchi voqea. Ikkinchisi men o'ylayman bizda O'zbekistonda ichki siyosatidagi bir voqeani men juda katta baholayman o'zim. Ochiq gap, menga juda qattiq ta'sir qiladi. Mana shu 94-yillarda bizda ichki davlat siyosatimizda bir guruh davlat arboblari hech bir asossiz haykallarini qo'parib tashladik, nomlarini o'chirib tashladik. Xuddi bu dunyo kimlargadir tor kelganday bo'ldi. Shunday beshafqatlikdan bittasi o'sha paytda O'zbekistonda buyuk arbobi Usmon Yusupovda yuzlab joydan nomlarini olib tashladik. Qashqadaryoda
tuman barada onu mirishkor qilib o'zgartirdik. Usmon Yusuf nomini, Usmon Yusuf muzeylarini, haykallarini, nomlarini beshafqat o'chirdik. Hatto Usmon Yusuf haqida to'xmat ma'lumotlar chiqardi. Go'yo uni bir guruh odamlar jazolagan va hokazo. Buni da aytishman, aytishga ham ayta olmayman bu to'xmatlarda. Kimlargadir kerak bo'ldi shu. Mana biz o'tgan yili o'tayotgan yilda Usmon Yusuf haqida akademik Aziz Qayumovda Usmon ota degan xotira kitobini chop etayapmiz. Bu bir necha oydan beri Nuroniy gazetasida chop etilyapti, lekin buni tarixi ancha uzoqqa borib nima bo'ladi, bog'lanadi. Mana shu xullas Usmon Yusufning nomini yana qaytishi bugungi kunda u bizning muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan, hukumatimiz rahbari Abdulla Aripov tomonidan va administratsiyamiz boshlig'i Zaloliddin Najmiddinov tomonidan qo'llab-quvvatlanganligidan men nihoyatda mamnunman. Ochiq gap, Usmon Yusupov nomi va qadri qimmati joyiga kelayotganligidan men ochiq gap bir o'quvchi sifatida, keyin shu xotira kitobini matbuotga tayyorlagan bir odam sifatida juda mamnunman. Vaqti keladi biz buni butunlay tafsilotlari bilan o'quvchilarimiz tanishtiramiz. Sharof aka, yilning muhim ijobiy voqealaridan biri sifatida Usmon Yusupovning nomi yana tiklanayotganini eslashingiz bilanoq yana bir ism esimga tushdi. Shoir Rauf Parfi ismi. Rauf Parfi ochiq gap endi nima deydi? Bir alohida farmon bilan qoralangani yo'q. Alohida bir qaror bilan ko'milgani yo'q, lekin u O'zbekiston xalq shoiri unvonini olgan paytda uni aytgan bir gapi bor. Men bu diktator davlatni, diktator rahbarini mukofotini olmayman degan gapni aytganini biz o'zimiz guvohimiz. Bu 2000-yillarda boshida bo'lgan, lekin umuman Rauf Parfini nomini chuqur ko'milganligi bu sovet davridan boshlangan. Sovet davridan uni buyuk turkiy qavmlarga bo'lgan mehri, Turkistonni birligiga bo'lgan intilishi, turkiy mavzularda yozilgan she'rlari, turkiy davlatlarga bo'lgan murojaatlari ko'p sovet davlatini rahbariyatlariga yoqmagan. Bu bor gap. Lekin Rauf Parfini nimada yotgan, e'tiborsiz yotgan qabrida uni haykallari qo'yildi. Uni nomini tiklash haqida Yozuvchilar Sayuzi bilan Nuroniy boshqaruvining qarori chiqdi. Bu yil aytish mumkin O'zbekistonda o'zbek adabiyotida Rauf Parfi yili bo'ldi. Men mana shu voqeani bir O'zbekiston tarixida, millatimiz tarixidagi o'chmas bir xotira, o'chmas bir voqea deb bilaman. Ortda qolayotgan yilning o'z nazaringizdagi 3 ijobiy voqeasini tilga oldingiz. Navbat salbiylariga keldi, biroq ular haqida bugun dasturimiz davomida ham aytildi, siz bilan qilganimiz oldingi suhbatlarda ham ko'p aytilgan. Shu o'rinda sizdan boshqa narsani so'ramoqchiman. Prezident 21 dekabr kungi yig'ilishda bosh prokurorga faqat majlis o'tkazaverish emas, katta-katta hokimlarni jinoiy javobgarlikka tortsangiz, men sizni hurmat qilishni boshlayman, devardi. Axir prezidentning o'zi davlat tepasiga yangi kelgan paytda hokimlarni daxlsiz qilib qo'ymaganmidi? Shundan boshlanmaganmidi ularning o'ziga xon, o'ziga bekligi? Lekin bu sizlar aytganday prezident ikki xil gapiradimi? Bir gapni aytadi-yu boshqa ish qiladimi? Yoki prokuratura bilan o'zaro kelishuvi bormi degan taxminlaringizga, shubhalaringizga men o'rin yo'q deb bilaman. Ochiq gap. Sabab men O'zbekiston prezidentini ozroq tabiatan yaxshi bilaman deyishga haqqim bor. Uzoq yillik kuzatuvlarimdan Shavkat Miromonovich bir so'zli odam. Qarib 8 milliardlik yer betida Allohdan boshqa u qaysi imperiyani boshlig'i bo'lishdan qat'iy nazar Shavkat Mirziyoyev
o'zini haqiqiy so'zidan qaytmaslik xarakteri bor. O'zini. Mana shu jihatdan men aytamanki, hokimlar qandaydir oxirgi paytlarda hokimlar prezidenti ham joniga tekkan bo'lsa ajab emas. Hokimlarni dastidan prezident ham ularni qadamlari, qilmishlari oqibatda prezidentga otilayotgan toshlardan menimcha prezident ham bezor bo'ldi. Qanaqa toshlar haqida gapiryapsiz Sharof aka? Hokimlar prezidentga tosh ota oladimi? Uzoqqa bormaylik. Vabo davri bo'ldi. Mana shu keyingi 2 yil butun yer betida, yer yuzida ikkinchi bunday dahshat bo'lgan yo'q. Vabolar bo'lgan, boshqa aytaylik, ommaviy qirg'inlar bo'lgan, urushlar bo'lgan, lekin butun dunyoni qamragan bunday vabo bo'lmagan. Mana shu koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vabo paytida endi o'zidan ketgan odamlar ham ko'p bo'ldi. Bitta ikkita hokimgina emas, o'zidan ketganlar ko'p bo'ldi. Haligi ne aytaylik, mash'um haligi nom chiqarga qilgan ko'p qarilar, to'ylar, vahimalar bilan xalqni g'ashiga tekkanlar ko'p bo'ldi. Lekin bularning cho'qqisida o'tgan bu yilgi yilda Andijon hokimi Shuhratbek Abdurahmanovda tannos bir qiziga uni tug'ilgan kuniga aytaylik o'tkazgan juda katta tantana marosimi odamlarni nihoyat darajada g'azablantirdi. Ikkinchi bir yana Shuhratbek Abdurahmanov bundan ham xulosa chiqargan yo'q. Andijon mazofatida bironta bloger qolmadi. Bu kishining dastidan burni qonamagan, tishi sinmagan, og'ziga qon to'lmagan bironta bloger qolmadi. Endi blogerlar tugab, u kishi hatto ayrim ayollarga ham shafqat qilmaydigan bo'ldi. Yaqinda bir videosi tarqaldi, video murojaati. Qarang, bir viloyatning otasi, bir necha millionlik xalqda yetakchisi juda katta bir davrada aytayaptilar. Menga qarshilik so'z aytgan, gap otgan 3ta ayolingni ham 15 sutkaga qamat tashadim dedilar. Endi oshir gap u kishi aytganini qiladigan, bundan ham aytaylik og'irroq jinoyatlarga bemalol qo'l uradigan odam. Lekin bu isnoti, buni toshlari kimga kelib tegadi? Prezidentga kelib tegmaydimi? O'zbekistonga kelib tegmaydimi? Endi Shuhratbek Abdurahmonov ayollarni qamab tashlaveradi, blogerlarni ishini sindiraveradi, bilgan ishini qilaveradi. Bunday odamlarga ham menimcha prezidentni sabri toqati, sabr kosasi to'lgan bo'lsa ajab emas. Sharof aka, Andijon hokimini siz birinchi marta tanqid qilayotganingiz yo'q. Ortda qolayotgan yilda Surxondaryo hokimi ham ko'p tilga olindi. Bu Surxondaryo hokimi To'ra Bobolovni, Otabek Sattoriyni qamalishdagi alohida tashabbusi hech bir ramkaga sig'maydi. Hech bir ramkaga. Endi bu hamma videolarda turibdi, hamma sud nimalarida turibdi. Otabek Sattoriy o'zini qonuniy telefonni, sindirilgan telefonni o'rniga bir telefon olish balosi bilan 6 yilga qamalib ketdi, 6,5 yilga. Buni orqasida hech bir sir emas, To'ra Bobolov degan dahshatli savodsiz hokim turibdi. Men nega savodsiz deyman? Savodsiz odamgina mana shunday aytaylik dahshatlarga, mana shunday fojialarga qo'l uradi. Endi Sariq Osiyolarga borib, kambag'allarning uylarini buzganligi, 10 gektar, 20 gektarlab tokzorlarni, karamlarni buzib tashlagani, bular hammasi videolarda turibdi. Lekin hammasini yig'ib aytish mumkin. Otabek Sattoriyga qilgan beshafqat munosabati hali bu kishini To'ra Bobolovni tarix oldidagi javobgarligini hech qachon soqit qilmaydi. Men buni aminman. Sattoriy baribir oqlanadi. Sattoriy baribir hayotga qaytadi. Lekin bitta Sattoriy orqasidan minglab Sattoriylar, minglab blogerlar uyg'ondi. Buni O'rta Bobolov hali ma'no mantig'iga yetgani yo'q. Domla, suhbatimiz yo'nalishi hokimlarga burilib ketdiki, siz gapiryapsiz-u, xayolimga hokimlar haqida bu yil yoritganimiz materiallar kelyapti.
Bugünkü ko'rsatuvimizda tilga olingan deputat Feruza Babashova mojarosi ham uning o'zining aytishicha hokim bilan bog'liq. Feruza Babashovani ma'lum bir arzimagan hokimga aytgan tana toshlari uchun, hokimlarning yuziga aytgan to'g'ri gaplari uchun uni tiriklayin deputatlikdan o'chirganligi va bu tashabbuslarda ortada albatta Toshkent viloyatining hokimlari turganligini hech kimdan yashirib bo'lmaydi. Men o'ylayman, bugun u kishi Davron Hidoyatov Chirchiq shahriga hokimlikka o'tkazib qo'yildi. Endi u kishidan so'raydigan bir zamon keldi. Mening nazarimda qanday qilib bu odam bitta hokim 3ta qimmatbaho Mercedes'da yurar ekan. 3ta Mercedes'ning bahosi bilan Davron Hidoyatov bahosini ham bir taroziga solib ko'rish kerak. Lekin shunga qaramay, hali Davron Hidoyatov xulosa chiqargan yo'q. O'sha qimmatbaho mashinalarni Mercedes'ning bittasini Chirchiqqa olib ketibdi o'zi bilan. Qaysi bir tuman, qaysi bir shahar hokimi Toshkent shahridan boshqa qaysi bir Mercedes'ni yuritdi? Siz shohingiz bor. Endi shuncha balolarga, shuncha malomatlarga O'zbekistonni duch qilgan O'rta Hidoyati bir o'zingizga ham bir o'tgan davrga ham, o'tgan kunlarga ham bir qarab qo'ying. Bir o'zingizga bitta deputat ayol bilan necha oylab kurashganingizni. Bugun Chirchiq deputati Jahongir To'laganovni ham tinch qo'yayotganingiz yo'q. Toshkent viloyati hokimining Mercedes'ini gapirsangiz, bu yilgi boshqa bir yangilik yodimga tushdi. Jizzax viloyat hokimi muavini Akram Rahmonqulovning qator-qator do'konlari qo'sha-qo'sha mashinalarni aytayapman. 186 ta do'koni bor ekan hokimning o'rinbosarini. Men adashayotganim yo'q. 186 ta. 43 ta dang'illama uchastka uyi bor ekan. 17 ta chet el mashinasiga egalik qilar ekan. Men mana shu yerda tochka qo'yaman. Toshkent viloyatida hozir 3 oydan beri sud bo'lyapti. Toshkent viloyat jinoiy ishlar sudi sudyasi biz kuzatib turibmiz ochiq gap. Qanday jazo belgilashga o'zini yoqqa bu yoqqa tashayapti. Ovora bo'lasiz o'rta sudya. Yengillashtiraman deb o'ylamang. Butun jamoatchilik, butun O'zbekiston aminmanki, hatto prezident ham kuzatib turibdilar. Так, endi tasavvur qiling. Mayli qanday jazo olishini, qanday aytaylik hukmga kelishini biz o'z yo'limiz bilan hali muhokama qilamiz. Sud hukmini hurmat qilamiz. Lekin men bitta savol bermoqchiman. O'rtoq Soliyevga, hokimga. Janob hokim, agar sizni o'rinbosaringizda 186 ta do'koni bo'lsa, sizniki qancha? Umuman sizni boshqa mulklaringiz qancha? Uni 43 ta dang'illama uchastkasi bo'lsa, sizniki qancha? Uni 17 ta qimmatbaho mashinasi bo'lsa, sizniki qancha? Mana shu savollarga bir xalq oldida javob bering. Undan tashqari ayni paytda men respublika prokuraturasidan tashqari o'sha viloyat prokuroriga men yaxshi taniyman va hurmat qilaman. Lekin bu hurmat ham hozir ochiq gap savol ostida qoladi. Qanday qilib bunday voqeani kuzatib turgan, bunday voqeani ichida turgan viloyat prokurori, viloyat soliq boshqarmasining boshlig'i, qolaversa viloyat ichki ishlari va hokazo hokazo nazorat tizimlari. Siz iste'foga ketishingiz kerak emasmi? Siz o'sha stolda Rahmonqul sud bo'layotgan stolda kelib bir chekkasida o'tirishingiz kerak emasmi? Endi mayli, bugun boshqalarga saboq bo'lsin. Qachondir prezident shunday xulosaga kelishiga men aminman. Qaysi joyda o'pirilish bo'lsa bu darajada, qaysi joyda agar mana shu darajadagi jinoyatlar bo'lsa, mana biz 4ta sektor deymiz. Ana shu 4ta sektor kelib birga javob berish kerak. 20 dekabr kuni Jizzax viloyat deputatlar kengashi bo'ldi. Kengash oldidan
Şunda kengash masul katibini bütün deputatlarga taşlagan telgrammasi açıklandı. Jizzax viloyat hokimini sabat majlisida bironta savol berish mumkin emas deb deputatlar ogohlantirdi. Bu konstitutsiyaga zid-ku. Jizzax viloyati o'zi O'zbekiston hududidami yo u yerda boshqa qonun bor? Shuning uchun men o'ylayman biz kelgusi qarshilayotgan yangi yilimizda yangi O'zbekistonda juda yam qonunlari, qoidalari, talablari prezident olg'a surayotgan yangicha tamoyillar, strategiya tamoyillari o'zini o'rnini oladi. Usiz mumkin emas. Chunki prezidentni mana shu bosh prokurorga ko'rsatma berib, katta-katta hokimlarni ustidan jinoiy ish ochsangiz, meni oldimda hurmatingiz oshardi deganini men o'ylayman Mirziyoyev endi o'zini hukmini o'tkazishga o'tadi. Sharof aka, yangi yil arafasida hokimlarni juda siyladingiz. Bu mavzuni keyingi yilga ham gap qolsin deb shu yerda to'xtatmoqchiman. O'zbekiston hokimlardangina iborat emas. O'rinbosarlarini ham qo'shib hisoblaganda hokimlar korpusida bo'lsa 1,5 ming yoki 2 ming kishi bordir. Bilaman, yangi yil arafasida ko'p millionli O'zbekiston xalqiga yaxshiliklar sog'inasiz, yaxshiliklar istaysiz. Juda-juda istayman. Juda-juda orzu qilaman. 2022 yil biz bütün dünyaya O'zbekiston şan şarafını ko'taradigan, O'zbekistonda demokratik jarayonlar bular oz emas. Prezident şu davrida 5 yillik davrida kahramanlık derecesinde kahramanlık ko'rsatdi. Kahramanlık derecesinde. Agar bugün prezidenti ko'ksiga kahramanlık yıldızını osib qo'ysa, xalq birontasi ajablanmaydi. Uni chegaralarini ochishi, dindorlarga bergan erkinligi, hur fikrlarga yo'l qo'yib bergani, blogerlar armiyasi paydo bo'lgani, lekin ularda yo'liga to'siq bo'layotganlarni men o'ylayman. 2020 yilda prezident bitta yo'ldan olib tashlaydi. 2022 yil O'zbekiston tarixida bizda porloq istiqbol yilimiz, haqiqiy yangi O'zbekiston yili tarixiy davr bo'ladi deb umid qilib qolaman va mana shunga ochiq gap hissa qo'shayotganlarning hammasiga yangi yilingiz muborak bo'lsin deyman. Yangi yil sizlarga ham shon-sharaf, baxt, salomatlik, omad keltirsin deyman. O'tgan yillardagi hammamizni yutuqlarimiz o'zimizniki, kamchiliklarimizni to'g'rilashdi. Bir-birimizga do'stona yordamlashuv yili bo'lsin deyman. Yangi O'zbekistonga yangi yilda omadlar yor bo'lsin deb bugun xayrlashishni istayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi yil sizga ham muborak bo'lsin. Rahmat Sharof aka. Mana endi ko'rsatuvimiz boshidagi gap. Gap it hurar, karvon o'tar matali haqida edi. Bu matalni ko'pincha bizga jurnalistlarga nisbatan ishlatishadi dedim ki, tanqid obyekti har doim og'ir karvon u, tanqid qiluvchi esa yaramas bir it. Boshqalardan bilmadim-u, bunday o'xshatish menga haqorat bo'lib tuyulmaydi. Boz ustiga yana bir matal bor. It vafo deb boshlanadigan matalni aytyapman. Biroq it hurar karvon o'tar matali o'zining dastlabki ma'nosini yo'qotgan. Qanday edi o'sha ma'no? Buni qarangki, bu matalning asl ma'nosini Moskvalik hamkasbim Novaya Gazeta bosh muharriri Dmitriy Muratov ham yaqin-yaqinlargacha bilmas ekan. Muratov bu yil Nobel tinchlik mukofoti bilan taqdirlandi. Laureat mukofotni 10 dekabr kuni Osloda bo'lib o'tgan marosimda qabul qilib oldi. Я недавно узнал, что смысл поговорки имеет противоположное значение. Караван идет вперед, потому что собаки лают, рычат и кидаются на хищников в горах и пустынях.
И движение вперед возможно только, когда они сопровождают караван. Да, мы рычим и кусаем, у нас клыки и хватка, но мы – условия движения. Мы – антидот от тирании. Хак дяпнайт, Дмитрий Муратов. Ит хурар, кярван утар имас. Кярван утар, чунки ит хурар. Тамам.